Assalomu alaykum. Sog'omon muslo o'rtoqlar. Xo'p, mana biz Mingbuloq tumanida o'sha bolalar bo'limi detski bansaga keluvdik. Akamiz iltimos qilishdi. Endi ilojim qolmadi. Shunga iltimos yordam beringlar. Deyishdi, mana o'zimiz keldik. Endi nima holat, nima yo'q, mana mana shu jiyanimiz mana Mirzohidjon aka otlari o'sha yurak nuqsoni bilan mana davolanyaptilar ekanlar. Xullas, bosh miyalarda ham mana kistasi bor deyilyapti deb tashxis qo'yilyapti. Farzandim Mirzabayev Mirzohid 2018 yil 22 oktyabrda tug'ilgan. Mingbuloq tumani Mustaqillik va Ozodlik ko'chasida yashayman. Ijodimiz yo'q, ijarada yashaymiz. Farzandim 16 kunligidan buyon kasal. Mana 18 kundan buyon bansadamiz. Chiqib ketamiz, yana qaytib kelamiz. Harorat tushib ketgan. Yurakda teshigi bor. Boshda kistasi bor. 5ta kasal bilan farzandim 3 yurtda turadi. Oilaviy sharoitim og'ir. Hozircha o'zimiz Mingbuloq tibbiyot bolalar bo'limida davolanib kelyapmiz. Qo'llaringdan kelganicha farzandimga saxovat, ota-ona xonlar yordam berishlaringizni so'rayman. Farzandim sog'ayib ketishiga avvalo Xudo sizlar sababchi bo'lasizlar. Bizdan qaytmasa sizlarga Allohdan qaytsin. Bir haftadan keyin lichinamiz tugagandan keyin respublikaga neyropatologga sampiga olib borib kelishimiz kerak, farzandimizni davolatishimiz kerak. Boshdagi kista kattalashib ketgan suv bilan. Bolamda harorat tushib ketgan, kechasi bilan uyqu nima bilmayapmiz. 35 ga davlina 75 bo'lib harorat bilan birgalikda tushib ketyapti. Shuni boisiga mablag'imiz yo'q, sharoitimiz og'ir, qo'ldan kelganicha saxovat besha insonlar yordam berishlaringizni so'raymiz. Chetda yurgan akalar, opalar, sizlar farzandim Mirzabay Mirzohidga yordam berishlaringizni so'rayman. Bizdan qaytmasa avvalo Xudodan qaytsin. Qo'qilyapti. Oyog'ingiz o'ryaptimi? Yoshingiz nechida? 5ta. 5ta katta bo'lsa bo'lasiz. Hokim. Hokim, molodes. Hali ertaga hayotmizmi yo'qmi Alloh bilguchi, lekin biz ertan tashvishini chekamiz. Ertangi kunga emas, sizlar biz bugunimizga javob beramiz. Ertani Alloh bilguchi, biling, siz berganingizni oxiratingizga zaxira qilasiz. U sizga asqotadi oxiratda. Qolganiga oxiratda javob berasiz. Har bitta kiyimimizga, uyda kerak emas bo'lib yotgan matohlarimizga, avtomobillarga, uy joyimizga, boshqa-boshqa boyliklarimizga hammasiga javob beramiz. Bu axir o'tkinchi dunyo deymiz. Mana shuni yurakdan his qiling. O'tkinchi bo'lgandan so'ng abadiy narsalarga pulingizni tiking. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ihson sadaqa bu go'yoki jannatdagi bir daraxt. Ildizi yerda bo'lsa-da, shoxlari jannatga tutashgan. Kim uning shoxlaridan mahkam ushlasa, albatta jannat.